Kaminai Kantaren deb kulcha asoschisi Ulug'bek Serenada to'yxonasiga yetib keldi. Ha, azizlar, bugun Serenada to'yxonasida kunlik to'y xizmatimizni olib boryapmiz. Ko'rsalaring bo'ladi. Ha, azizlar, bugun to'y xizmatimiz Serenada to'yxonasida Azbil Food asoschilari bilan birgalikda xizmat olib boryapmiz. Issiq nonlarni aytilgan vaqtda yetkazib berdik. Aka, Kelganingizdan, kirmasingizdan avval nonni уже hidi to'yxonani qoplab oldi, qamrab oldi. Bugun Serenada to'yxonasida xizmatdamiz. Mana issiqqina nonlarimiz keldi, hozir qo'yib boshladik. Gap yo'q, lekin noningizga. Hididan ko'ra o'zi juda shirin. Ishingizga omad, aka. Aka, katta rahmat ishonganlaringiz uchun. Xudo xohlasa, ishonchlaringizni Kimga oqlaymiz. shunday issiq shirin kulchalar kerak bo'lsa, akamizga murojaat qilaverasizlar. Оптом da ham, donaga ham narxlar juda hamyonbop. Akani o'ziga murojaat qilasizlar. And